Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan brand design, ya'niki logo design haqida gaplashamiz. Xo'p, brand design sodda qilib aytayotganda, sizlar tushunib olishingiz uchun kompaniyaning brendi, kompaniyaning o'sha stili va kompaniyaga tegishli bo'lgan logo dizaynni tayyorlovchi yo'nalish hisoblanadi. Ushbu yo'nalishda nimalar o'rganilish kerak? Ushbu yo'nalishda asosiy maqsad nima? Shular haqida gaplashamiz. Demak, birinchi navbatda maqsadni gaplashib olamiz. Ya'niki, bu yo'nalishdan asosiy maqsad nima? Xo'p, brand design bu hozirgi kunda juda ham keng tarqalayotgan yo'nalishlardan biri dizaynning. Va o'ziga xos talablar bor, o'ziga xos yondashuvlar bor bu yo'nalishda. Misol uchun, bu yo'nalish nima maqsadda tashkil topgan? Birinchi navbatda hozirgi kunda har bitta kompaniyaning o'zining brendi bor. Ya'niki brand deyilganda bu umumiy katta tushuncha. Bunda faqatgina logo, uni rangi, uni yozuvlari, uni ko'rinishi tushunmaydi. Ya'niki butun kompaniyaga tegishli bo'lgan faoliyat nazarda tutiladi. Ya'niki uni hattoki moliyaviy siyosati, ichidagi ijtimoiy siyosati, oddiy mijozlar bilan muomala qilish siyosati bu brand hisoblanadi. Endi brand design degan yo'nalish nima o'zi desa, ya'niki yoki branding deb ham nomlanadi. Bu yo'nalishning asosiy maqsadi o'sha kompaniya haqida, kompaniyaning brendi haqida dizayn orqali ommaga nima desam ekan, ko'rsatish yoki ommani o'ziga jalb qilish hisoblanadi. Misol uchun, deylik, brand design bo'lishi mumkin, deylik, bitta misol sifatida aytamiz. Coca-Cola kompaniyasini hammamiz bilamiz. Ushbu kompaniya deylik, o'zini brendiga ega. Brendi nimada desa, brendi bu hattoki oddiy misol uchun Coca-Cola'ni qopqog'ini ochganda chiqadigan ovozi bu brend. Hattoki oddiy uni deylik ichish vaqtida bo'ladigan emotsiya brend. Brand deyilganda umumiy katta tushunchaligini tushunib oldik. Ana endi dizayndagi brand nima deyilsa, ushbu Coca-Cola'ga tegishli bo'lgan o'sha package dizayni, ya'niki o'sha muqovasining dizayni va uning ranglari, uni shrifti, hamma dizaynga tegishli bo'lgan hamma narsasi tushuniladi. Xo'p, endi brandning asosiy maqsadi nima deyilsa, sodda qilib aytganda ommadan, ya'niki ommadan ajrash hisoblanadi va ommadan farqlanish hisoblanadi. Ya'niki farqlanishni hosil qiladi. Misol uchun, agar bizda brand bo'lmasa, oddiy deylik, mahsulotlardan farqimiz bo'lmaydi. Misol uchun, hamma mahsulotning rangi oppoq bo'lsa, ichida bitta qizili tursa, u qizili nima qiladi? O'z-o'zidan ajraladi. Brandning ham maqsadi ana shunaqangi ommani ichidan ajratib ko'rsatish hisoblanadi. Qaysi brand juda ham sifatli ishlangan bo'lsa, dizayn jihatidan va boshqa talablari jihatidan zo'r ishlangan bo'lsa, o'z-o'zidan ommani orasidan ajralib ko'rinib turadi. Misol uchun, deylik, ajralib turgan kompaniyalar haqida gaplashamiz. Misol uchun, bizda texnika sotadigan magazinlarning ichida juda o'zini brendi bilan yaxshi ajralgan magazinlardan biri bu Technomart magazinlari hisoblanadi. Yoki yana boshqa yo'nalishlarni aytadigan bo'lsak, qurilish sohasidagi kompaniyalarda yaxshi ajralgan brand sifatida ajralib chiqqan kompaniyalardan biri bu Murad Buildings kompaniyasi hisoblanadi. Shunga o'xshagan brand bilan ommadan ajralib chiqqan kompaniyalar juda ham ko'p. Maqsadni qisqacha tushunib oldik. Endi keyingi holatlariga o'tamiz. Ya'niki bu qanday holatlar? Ya'niki foydasi haqida gaplashamiz. Xo'p, brendning foydasi nima? Brendning birinchi navbatdagi foydasi auditoriya sizni tanib olishi va o'zingizning aniq mijozlaringizga ega bo'lishingiz hisoblanadi. Misol uchun, agar sizda deylik, mijoz bo'lmasa, bu o'z-o'zidan kompaniyaning inqiroziga olib keladi. Oddiy deylik, dorixonalarda mijoz bo'lmasligi mumkin. Agar siz shaxsiy brendingizni shakllantirsangiz,
U brand ham sizni dorilarga qo'yayotgan narxingizda yoki o'sha sizni mahsulotlaringizga qo'yayotgan narxingizda bo'lsa, ya'niki bu nima degan? Boshqalardan ajralishi kerak-da o'z-o'zidan. Deylik, arzonroq bo'lishi kerak. Boshqalar sizni tanlashi kerak. Qanaqadir sabab bo'lishi kerak. Xizmat ko'rsatishda xushmuomala bo'lishi kerak. Maxsus deylik, formaga ega bo'lishingiz kerak. Bundan tashqari yana deylik, bo'lishi mumkin o'sha xonalarning interyer dizayni, umuman ko'rinishi har tomonlama nima deydi? O'zining uslubiga va odamni o'ziga torta oladigan holatda bo'lishi kerak. Bundan tashqari yana brendni foydalaridan biri bu bo'lishi mumkin. Albatta deylik, boyagi siz ijtimoiy tarmoqlarda reklama berganingizda yoki umuman sizning kompaniyangizni odamlar uning rangi, uning logotipi, ya'niki yana boshqa elementlari bilan soddagina ajratib olish kerak. Bo'lishi mumkin, deylik, birorta mana logotip deylik. Misol uchun siz mana bunaqa logotipda agar siz o'zimni brendim sifatida olib qo'yadigan bo'lsangiz, hech kim sizni tanlamaydi. Chunki bunaqa belgilar hamma joyda bor. Yoki siz bitta mana bunaqa belgi qo'yib qo'ysangiz, bu belgini hech kim bilmaydi. Ya'niki sizga o'ziga xoslik kerak. O'ziga xoslik nimada desa, hamma odatiy qilib yurgan narsadan voz kechish kerak. Ya'niki hamma joyda odam ko'rib o'rgangan narsasi brend bo'la olmaydi. Misol uchun tasavvur qiling, sodda misol bilan tushuntiraman. Birorta mashina o'tib ketib qolyapti. O'sha mashinani siz doim ko'rib yurgan bo'lsangiz, unga sizni diqqatingiz tortilmaydi. Agar siz birorta o'zingiz kamdan kam ko'rgan yoki hali ko'rmagan mashinani birinchi marta ko'rsangiz, darrov unga diqqatingiz tortiladi. Sabab nimaga desa, u noodatiylikni keltirib chiqaryapti bizda va unga bo'lgan qiziqish o'z-o'zidan paydo bo'ladi. Albatta qiziqish yolg'on bo'lmasligi kerak. Ya'niki bu nima degani? Ya'niki siz nimanidir taklif qilyapsiz, u zo'r ko'rinyapti, lekin aslida ham zo'r bo'lishi kerak. Misol uchun siz dizaynini zo'r qilyapsizmi? Mahsulotni o'zi ham zo'r bo'lishi kerak. Bunga bitta sodda misol keltiraman. Deylik, hammamiz biladigan juda dunyo bo'ylab juda mashhur kompaniya bu Apple kompaniyasi. Bilamiz, uni dizayni juda zo'r. Ya'niki o'z-o'zidan boshqa kompaniyalardan tubdan ajralib chiqqan, ya'niki birorta kompaniya un bilan raqobatlasha olmaydigan darajada monopoliyaga ega. Ya'niki bu sun'iy monopoliya emas, tabiiy monopoliyani hosil qilgan. Bunga asosiy sabab brendi to'g'ri shakllangan. Ya'niki u dizaynini ham professional darajada amalga oshiradi va mahsulotining ham sifatini professional darajada sifatli qilib turib tayyorlaydi. Ya'niki sizda brend bo'la oladigan belgi o'ziga xos belgi bo'lishi kerak. Misol uchun qanaqadir belgi qilyapmiz, apteka ochyapmiz, qanaqadir plus belgisini qo'yib qo'yadigan bo'lsak, birorta qanaqadir plus belgisini qo'yib qo'yadigan bo'lsak, bu brend bo'la olmaydi. Nimaga desa, plus belgisi bu odatiy narsa, ya'niki odatiy odam ko'rib o'rgangan narsa. Agar siz qanaqadir noodatiy narsani hosil qilmoqchi bo'lsangiz, unda o'ylash kerak bo'ladi, fikrlash kerak bo'ladi. Qanday fikrlanadi desa, tasavvur qiling, siz sodda qilib tushuntirishga harakat qilaman. Ko'chalarda ketayotganimizda biz nimani ko'ramiz? Har xil belgilarni ko'ramiz. Yo'lda ketayotganimizda belgilarni ko'ramiz. Bittasida bu yoqda ovqatlanish joyi bor, mana bu yoqda balnitsa bor, bu yoqda to'xtash kerak, bu yoqqa mashinani qo'yish mumkin emas. Shunga o'xshagan belgilar bor. U belgilarni ko'rishimiz bilan nimani anglatishini darrov tushunamiz. Endi logo brendingda esa bunaqa emas. Ya'niki biz ko'rishimiz bilan anglashimiz kerak emas, balki uni ichida qandaydir g'oyalar yotganligini his qilishimiz kerak. Ya'niki hissiyotga birozgina ta'sir qilish kerak. Misol uchun deylik, juda ham ko'p kompaniyalarda logolari bor. Misol uchun deylik, misol uchun bo'lishi mumkin FedEx logosi, misol uchun Federal Express logosi, ya'niki unda ko'rgan bo'lsa, oddiy FedEx deb yozilgan, lekin orasida strelka belgisi bor. Ya'niki ana shu strelka nima qilyapti? Noodatiylikni ko'rsatib beryapti, ya'niki tezkorlikni ifodalab beradi. Xo'p, bundan tashqari, deylik, misol uchun noodatiy bo'lishi uchun qanaqa uslublarni qo'llash kerak deyilsa, brandingda odatda ko'proq odamga kreativlik juda muhim hisoblanadi. Kreativ degani nima degani desa, sodda tushuntirib beraman. Mana bitta doira chizdim. Yana bitta doira chizadigan bo'lsak, xo'p, bu yoqda oddiy qoida, ya'niki kreativ deb yozib qo'yaman. Bu ham xuddi shunday brandingni ichiga kiradigan bo'lim hisoblanadi. Kreativda nima qiladi? Misol uchun BI deganim nima degani deyilsa, boshqalarni ishi, ya'niki boshqalar tayyorlagan ish. Bunaqa BI'lar juda ham ko'p bo'ladi. Ya'niki misol uchun juda ham ko'p boshqa insonlar tayyorlagan ishlarni kuzatishimiz kerak, ya'niki dizaynlar. Bu yerda ham xuddi shunaqa holat, ya'niki boshqalarning qilgan ishi ketaveradi to'liq.
Endi bizda kreativ chiqishi uchun biz hamma boshqa tayyorlagan odamlarning dizaynlarini, boshqalar tayyorlagan brendlarni o'rganib chiqishimiz kerak va biz o'zimizni mustaqil brendimizni, ya'niki mustaqil dizaynimizni hosil qilishimiz uchun MI ni, ya'niki mening ishimni biz topa olishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Albatta boshqalarning ishini o'rganish orqali bo'ladi. Tasavvur qiling, kreativ dizaynni bir xil aytadi, uni g'oyalari kuchli bo'lishi kerak, yana bir xil aytadi, qanaqadir tasavvuroti, dunyoqarashi keng bo'lishi kerak deydi. To'g'ri, bu narsalar muhim, lekin ana shu dunyoqarashi keng bo'lishi uchun, ana shu g'oyalarning ko'p bo'lishi va samarali bo'lib turib foyda berishi uchun bizga boshqalarning ishini o'rganish kerak bo'ladi. Osmonga qarab yotadigan bo'lsak, biz kreativ dizayn qila olmaymiz. O'z-o'zidan boshqalarni kreativ qilgan boshqa insonlarning ishini ko'rib oq, biz undan ruhlanib, undan g'oyalar olib, biz o'zimizdan o'zimiz biror narsaga erishmayapmiz, ya'niki nimalarnidir o'rganib, o'sha o'rganganlarimiz asosida mening dizaynimni hosil qilamiz. Mana shu dizayn bu kreativ dizaynga sodda yechim bo'ladi. Yana xo'p, yana biz ko'rishimiz kerak bo'lgan narsalardan bittasi bu oddiy brendni tayyorlanish haqida, ya'niki logosini tayyorlanish haqida gaplashamiz. Ya'niki tayyorlanish muddati desak ham bo'ladi yoki tayyorlanish. Ya'niki tayyorlash deganimda ishni nazarda tutyapman, ya'niki nima ishlar qilinadi, nima qilish kerak o'zi. Xo'p, tayyorlashga qancha muddat ketadi? Shu haqida gaplashamiz. Oddiy bitta logoni tayyorlashga odatda deylik 4 soatdan deylik oylar ketishi mumkin. Ya'niki oylar ham bir oy vaqt ketishi ham mumkin. 4 soatdan deganim, ya'niki o'rtacha bitta logoni agar g'oya tayyor bo'lsa, ya'niki g'oya miyamizda tayyor, nima qilishni aniq bilamiz, biz u logoni tayyorlashga 4 soat vaqt sarflab qo'yishimiz mumkin. Ya'niki 4 soat aksariyat holatda chizishni o'ziga, ya'niki kompyuterda uni vizual holatda tasvirlashga ketadi vaqt. Agar bizga oylab vaqt ketadi deganim, bu g'oyasiga ketadi. Shuning uchun ham brand dizaynda, ya'niki g'oyasi qimmat turadi. Ya'niki bizni dizaynimizni asosan bu kompyuterda chizib qo'yilgan qismi emas, balki uni g'oyasi juda qimmat pul turadi. G'oya qanchalik zo'r bo'lsa, qanchalik sifatli bo'lsa, logo ham shunchalik zo'r chiqadi. Albatta buning uchun professional darajada dasturlarni ham bilish kerak bo'ladi, lekin dasturni hamma ham biladi. Misol uchun tasavvur qiling, hamma oddiy deylik asboblarni ishlatishni biladi, lekin hamma ham muhandis bo'la olmaydi. Muhandis bo'lish uchun ana shu asbobni ishlatish bilan birgalikda o'ziga xos tajriba ham kerak bo'ladi. Ya'niki hayotda, real hayotda juda ham ko'p marotaba ana shu jihozdan foydalanib, ana shu qurilmadan foydalangan bo'lishi kerak bo'ladi. Shuning uchun ham tayyorlash jarayonida sodda qilib misol sifatida aytadigan bo'lsak, 4 soatdan 1 oygacha muddat ketishi mumkin. Ya'niki buni o'ylashlay mumkin, bir oy, ya'niki bitta logoni bir oy o'ylab yurish mumkinmi desa, ha, o'ylab yurish mumkin. Bu shunga yarasha faoliyat bo'ladi. Ya'niki misol uchun tasavvur qiling, bitta logoni tayyorlash uslublari hozirgi kunda juda ham ko'p. Misol uchun keng tarqalgan uslubi, ya'niki O'zbekistonda ham juda ham ko'p dizaynerlarimiz tayyorlaydigan uslublardan biri, bu o'sha biz biladigan golden ratio design uslubi, ya'niki nima desak ekan, o'zbek tiliga aytadigan bo'lsak, oltin nisbat deyiladi. Shu uslubdan dizayn qilish keng tarqalgan. Bunda o'ziga xos texnologiyasi bor, bunda o'ziga xos hisob-kitoblari bor. Shu asosida logoni tayyorlash keng tarqalgan. Bu tayyorlash jarayoniga tegishli bo'lgan mavzu, ya'niki tayyorlash uslubi. Lekin g'oyaga keladigan bo'lsak, ya'niki branding uchun g'oyani qayoqdan olish kerak? Ya'niki shu haqida gaplashamiz. Kreativni tushundik nimaligini. Endi ana shu g'oyani o'zini qayoqdan olamiz? Aytdik, kreativda boshqalarning ishini o'rganib chiqishimiz kerak. G'oya olishda ham xuddi shunaqa. O'rganish uchun eng yaxshi nima desam ekan, saytlardan biri bu deb turib sanab tashlash mumkin. Misol uchun Behance, Dribbble yoki boshqa deb. Misol uchun g'oya deb turib yozaman mana shu yoqqa. G'oya uchun eng yaxshi narsa bu
deylik biz biladigan professional dizaynerlar var, yani ki xalqaro darajada topda turadigan ve shunday topda turadigan dizayn studiyalari var. Misol uchun bulardan ko'plarini sanab o'tish mumkin. Hozir kunda misol uchun Rocket School misol uchun juda ham chiqyapti. Amerika Rossiyada juda ham faoliyati keng miqyosda tarqalyapti. Bugungi kunda juda ham trendga chiqyapti ularning ishi yoki deylik biz biladigan o'sha Yevropada mashhur bo'lgan dizayn studiyalaridan biri misol uchun Ramushin studiyasi yoki yana boshqa aytishimiz mumkin. Bunaqa studiyalar juda ham ko'p. Yana misol uchun YouTube'dan kuzatishimiz mumkin. Dansky anusi bilan nomi bilan tanilgan Dansky nomi bilan tanilgan dizayner, ya'niki Daniel White ismi. Xo'p, bu dizayner Adobe kompaniyasining dizayneri ham hisoblanadi bir vaqt o'zida va bir vaqt o'zida ijtimoiy tarmoqlarda ham onlayn darslar beradi. Bu kishining kurslarini ham o'qishlay mumkin bo'ladi. Bunaqangi kishilarni ko'pini odam nima qilishi kerak, o'rganib topish kerak bo'ladi. Ya'niki, mana misol uchun Daniel White topdik. U kishining saytini kuzatish kerak va u kishi kuzatadigan boshqa dizaynerlarni u kishi orqali topsa bo'ladi. Yana boshqa misol uchun boya aytib o'tgan deylik kompaniya studiyalarimizda aytamiz. Xo'p, Ramushin studiyasi yana misol uchun bunaqangi ro'yxatlarimiz davom etaveradi. Misol uchun deylik umuman brendingga tegishli bo'lgan, umuman brendingni zo'r amalga oshira oladigan dizaynerlar juda ham ko'p. Ularni deylik ro'yxati juda ham ko'p ketishi mumkin. Misol uchun Art Lebedev studiyasi bor. Misol uchun hozir Art Lebedev studiyasi ko'pincha ko'p dizaynerlarimiz aytishadi. Bu ya'niki Artemiy Lebedevni qiladigan ishlari odatda nima desam ekan, dizayndan tashqariga chiqib ketib qoladi, keraksiz narsalarni va sifatsiz dizaynlar qiladi deydi. Qaysidir jihatdan gaplari to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin ulardan ham o'rganiladigan narsalar bor. Biz doim bitta asosiy qoidani o'rganib olishimiz kerak. Dizaynni o'rganayotganda yoki birorta sohani o'rganayotganda albatta o'zimizdan kuchliroq odamdan o'rganishimiz kerak. O'zimizda darajamizda yoki o'zimizdan past bo'lgan odamlardan emas, balki o'zimiz zo'r deb hisoblagan odamdan o'rganing. Agar o'sha o'zingiz zo'r degan odam bilan siz darajangiz tenglashsa, albatta undan keyin boshqasini toping. Undan ko'ra zo'rroq, ya'niki o'zingiz endi yanada o'zingizdan kuchliroqni topishingiz kerak. Doim shu qoida bilan o'sishga qarab turib yuramiz. Ya'niki agar shunaqa qiladigan bo'lsak, biz zo'r dizaynerlarni yoki umuman o'zimizda faoliyatimizdagi o'sishni ko'ramiz. Xo'p. Yana brendingga tegishli bo'lgan ba'zi narsalarni gapirib o'tmoqchiman. O'rganish muddati, daromad va bozordagi talab haqida. Xo'p, o'rganish muddati qancha? Ya'niki brand design qilishimiz uchun biz qancha vaqtimizni sarflashimiz kerak? Xo'p, brand design sal kattaroq vaqtni ichiga oladi. Ya'niki agar biz tezkor tarzda o'rganadigan bo'lsak, 3 oy. Agar misol uchun mustaqil o'rganadigan bo'lsak, bu 6-7 oy atrofida ketadi, ya'ni 2-7 oy deb qo'yaman. Nimaga desa, bu dizayn yo'nalishida ham o'ziga xos talablari bor, o'ziga xos uslublari bor va ularni sifatli qilib o'rganishimiz uchun oddiy kursda o'zida 3 oy sarflashimiz kerak. Biz o'shanda professional dizaynga qarab yaqinlashamiz. Unda ham dizaynerni professional darajaga chiqmaymiz. Darajasi bor. Har birimiz bilamizki, dizaynerning 3ta asosiy darajasi bor. U IT yo'nalishida qabul qilingan daraja. Birinchisi junior, ikkinchisi middle, uchinchisi senior hisoblanadi. Biz agar qandaydir sifatli professional tarzda tashkil qilingan kursda o'qiydigan bo'lsak, maksimum darajada biz junior dizayner bo'lib chiqa olamiz yo'ldan. Keyin middle va seniorda biz tajribamiz asosida bozorda o'z faoliyatimizni ko'rsatishimiz davomida egallaymiz. Xo'p, ana endi bozordagi talab va
daromad haqida gaplashamiz. Bozordagi talab qanaqa desa, bozorda juda ham talab katta. Chunki bizni davlatimiz rivojlanayotgan davlat, o'z-o'zidan yangi startaplar, yangi kompaniyalar shakllanmoqda. Har biri uchun branding juda muhim, har biri uchun o'ziga xos uslub kerak, ya'niki design style deyiladi. Ana shunaqa stylelar juda kerak. Ana shu stylelarni ishlab chiqa oladigan, ana shuni nima desam ekan, bemalol ta'minlab bera oladigan dizaynerlar hozir kam. To'g'risini ochig'ini aytish kerak. Agar hozir ko'p bo'lganda, qo'rqmasdan ayta olardim, bizda dizayn yo'nalishida juda ham katta muammolar paydo bo'lmasdi. Ya'niki nima qanaqa muammo bor deyilsa, o'qitishda oddiy muammo bor. Ya'niki oddiy yoki ommani dizaynni to'g'ri qabul qilishida muammo bor. Misol uchun bir kishiga dizayn nima deb so'rab ko'rsangiz, hammasi ham bilavermaydi. Misol uchun dizayn bu narsa, dizayn bu narsa deya olmaydi. Sabab nimaga desa, chunki bizda dizayn hali yaxshi shakllanmaganligida hisoblanadi. Xo'p. Yana bir narsa bu daromad haqida, ya'niki bozorda daromad qanday deyilsa, misol uchun bu yoqda bitta branding bo'yicha qo'yiladigan narx va umumiy oylik bo'yicha gapiradigan bo'lsak, qanaqa? Misol uchun biz tasavvur qilaylik, bitta brand dizayni qilamiz. O'sha o'rtacha O'zbekiston bozorida $100 hozir $100 misol uchun hozirgi kunda maksimum darajada $500 chiqyapti. Men birorta joyda ko'rmadim 500 dan ko'ra qimmatroq tayyorlaydiganini. O'shaning uchun hozircha shunday yozib qo'yaman, ya'niki aha. Mana shunaqa, ya'niki $100 $500 atrofida bitta branding qilinadi. Bu brandingni tayyorlashga misol uchun boya aytganimdek 4 soat vaqtdan ketishi mumkin yoki 1 oy vaqtdan sarflanishi mumkin. Bu albatta sarflangan vaqt va uni tayyorlangan deylik dizaynning o'sha qamroviga qaraladi. Misol uchun faqat logoni o'zini va ranglari, shriftlarini talab qilayotgan kompaniya ham bor yoki boshqa kompaniya xohlaydi, to'liq mani faoliyatimni brandingini ishlab bering deydi. Ya'niki nima bo'ladi desa, hatto o'sha ishlarni kiyimidan tortib, bloknot ruchkasigacha, umuman logotipi, butun xonalarining interfeysigacha tayyorlanadigan dizayn bo'lishi mumkin. Bunaqa dizaynlar albatta $500 ham oshib ketishi mumkin. Endi men o'rtacha bozordagi narxni yozib qo'ydim. Buni albatta har birimiz bilishimiz kerak va bu narxni to'g'ri baholayotganligimizda kerak bo'ladigan faktor hisoblanadi. Ana endi oylikka ishlaydigan bo'lsangiz, agar siz birorta web studiyaga yoki o'sha dizaynerlik studiyasiga ishga kiraman, u yoqda o'sha branding yo'nalishida qancha oylik olsam bo'ladi deyilsa, hozirgi kunda 3 milliondan 3 milliondan ortiq ketaveradi. Bayoqa endi taxminan aytishim mumkin, misol uchun 15 milliongacha boradi. Ya'niki, siz agar misol birorta kompaniyaga ishga kiradigan bo'lsangiz, branding yo'nalishida siz 3 milliondan 15 milliongacha foyda topishingiz mumkin, oyiga oylik olishingiz mumkin. 15 million desa bu vahimali narsa emas, bu oddiy narx. Ya'niki, agar siz haqiqatdan ham brandingni yaxshi egallagan bo'lsangiz, 15 milliondan ham ko'proq pul topasiz. Shuning bilan ushbu darsimizni yakunlaymiz. Asosiysi, ushbu videoni do'stlaringiz bilan ulashing va like qo'yishni esingizdan chiqarmang. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.